Bedani o'ramiz. Avvaldan beda o'rib kelganmiz, bundan keyin ham o'ramiz. Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, hurmatli подписчик lar. Kunlardan bir kunim. Allohning bergan kuniga shukrlar bo'lsin. Hozir inshaalloh mana shu bedani o'ramiz. Bedani o'ramiz. Avvaldan beda o'rib kelganmiz, bundan keyin ham o'ramiz. Mana shuncha beda o'sib ketgan. Mana bizni beda o'radigan apparatimiz birinchi chiqqan variantlardan. Pichoqlari mana shunday o'zimiz qo'ldan tayyorlaganmiz, mana shunday holatda. Aytishadi-ku, mehnat, mehnatni tagi rohat. Inshaalloh hozir o'ramiz. Nimaligini ham bilinglar, onajon, kambag'allarni ham eslab turinglar. Hayot nimaligini ham bilinglar, onajon, kambag'allarni ham eslab turinglar. Ay! Ey, ey. Yoshligimda o'ynab kulib yurardim, do'stlar bilan uchrashib ham turardim. Zo'r kelganda magazinlar urardim, onajon, do'stlarimni xursand qilib yurardim. Zo'r kelganda magazinlar urardim, onajon, do'stlarimni xursand qilib yurardim. Ay! Do'stlarimdan kimir meni sotibdi, mirshablarga bor yo'g'ini aytibdi. Restoranda yurganim ko'rib qolib, onajon olib ketdi qo'limga kishan solib. Restoranda yurganim ko'rib qolib, onajon olib ketdi qo'limga kishan solib. Oy, day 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 day. Doim do'stlar o'ynab kulib yuringlar, ozod yurtda davron surib yuringlar. Turma nimaligini ham bilinglar, o onajon, kambag'allarni ham eslab turinglar. Turma nimaligini ham bilinglar, o onajon, kambag'allarni ham eslab turinglar. Shuda yilda oylar yillar o'tmoqda, mening muddatim ham tugab bormoqda. Xudo xolasa o'z uyimga borarman, o onajon, shunda doim bag'ringizda bo'larman. Xudo xolasa o'z uyimga borarman, o onajon, shunda doim bag'ringizda bo'larman. Singlimni ham ukamni ham sog'indim. Bugun beda o'rishda 16:39 da boshlagandik. 18:23 gacha. Tak. 1 soat uzun. Shu boshlagan paytda 1,5 litr benzin bilan boshlagan. Shu 1,5 litr tugaguncha ishladik. Hozir ko'rsataman. 1,5 litr bilan shuncha joyga расход ko'pmi, kammi? Buni, bu videoni beda o'radigan do'stingizga tashlab qo'yishingiz bo'lsa, kommentariyada yozib keting. 1,5 litr bilan shuncha joy o'rildi. Расход kammi, ko'pmi? Yaqinlarga jo'natib qo'ying. Yo'llariga yurmayman, necha yillar onajonim ko'rmayman. Kimdir meni sotdi hozir bilmayman, o onajon, qaytib borsam o'ldirmasdan qo'ymayman. Kimdir meni sotdi hozir bilmayman, o onajon, qaytib borsam o'ldirmasdan. Bilmayman. Do'stlarim.